Mana bu xojdog'a siz uchun farzandingizni sog'insa qabul qilasiz. Kitoblarimiz mushkambar, zamzam suv tasbihlari bilan tagida yumshoq joy namozlari bor. Rahmat. Qadrli do'stlar, siz chet elda yurib, ota-onangizga yetarlicha e'tibor qarata olmayotganingizdan o'ksimoqdamisiz? Endi bu muammo emas. Biz kanalimizda Musofirning onasi loyihasini tashkil etganmiz. Loyihada obunachimizning xonadoniga borib, obunachimiz nomidan ota-onasiga yoki bo'lmasa yaqinlariga sovg'a ulashamiz. Agarda siz ham biz orqali yaqinlaringizga sovg'a yubormoqchi bo'lsangiz, ekraningizga raqamlarga murojaat qiling. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a sizning onajoningizniki bo'lishligi mumkin. Ko'nglim orzular solgan qishlog'im. Assalomu alaykum aziz do'stlar, barchaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bugun bizning navbatdagi manzilimiz Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanidan biz obunachimiz Ahadjon aka onajon ismi tug'ilgan kuni bo'lyapti ekan. 65 yoshli tug'ilgan kunlari bilan tabriklash uchun akamning xonadonlariga yetib keldik. Kirib onamizni xursand qilib chiqishga harakat qilamiz. Rolikni oxirigacha ko'rasizlar, onaxon qanaqangi kutgan yoki kutmaganligini reaksiyalarini biz ko'rib guvoh bo'lasizlar. Demak, ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum onajon. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Ahadjon aka onajon siz bo'lasizmi? Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Necha yoshga to'layapsiz? 65 yoshga. Umringiz uzoq bo'lsin. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Biror kim ogohlantirdimi? Yo'q. Hech kim aytishgani yo'qmi? Ona biz Qo'qondan kelyapmiz. YouTube ijtimoiy tarmog'ida internetda Musofirning onasi degan ko'rsatuvimiz bor. O'g'lingiz Ahadjon aka aytganlar meni onajonimman, meni dunyodagi eng katta boyligimni tug'ilgan kuni bo'lyapti. Iltimos, biz chet eldamiz, uzoqdamiz, borib onajonimni xursand qilib kelin deganliklari uchun Ahadjon bo'lib kelyapmiz. Yaxshimisiz ona? Charchamang, sovg'alar bilan xudo xohlasa. Akamning qizi ham bormi? Ahadjon akamning qizi 6 yoshli qiz. Ismlari nima bu qizlarning? Umidaxon. Umidaxon, Ahadjon akamning qizimisiz? Mana qizim. Tuzimisiz? Ha, bu yerda dadangiz ko'rib turibdi, dadangizga. Assalomu alaykum deb qo'ying. Dado. Mana mana dadangiz sizga mana bunaqangi yumshoq o'yinchoqlar jo'natgan. Rahmat. Rahmat deymizmi? Rahmat. Yaxshi bo'ladi. Digonalar yonida qolaman. Rahmat. Onajon o'zingiz yaxshimi? Rahmat. Qachon mehmon kim bular? Kelinlarim. Kelinlaringiz. Ha, juda yaxshi. Farzandlardan nechta ona? 6 ta farzand. Ahadjon aka nechinchi farzand? 3-uchinchisi. Haj safarlariga hali borishga ulgurganingiz yo'q. Endi borasiz, xudo xohlasa. Ahadjon aka iltimos qilganida onajonim uchun xudo xohlasa yaxshi niyatda bir hoji ro'mol oling va onajonimga olib boring. Xudo xohlasa biz borganimizga qadar haj safarlariga tayyorgarlikni ko'rib tursin, borganimizda haj safarlariga olib boramiz. Deyishdilar, mana bu hoji ro'mol siz uchun farzandingizni sog'insa qabul qilasiz. Ajoniylar sog' bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Qolaversa endi ona qarang. Asosiysi sovg'ada emas. Qanimcha gap sovg'ada. Lekin e'tiborli. Shunday farzandlar bor, kerak bo'lsa onasini yonida bo'lib, ona sizni yaxshi ko'raman. Tug'ilgan kuningiz bilan demaydigan farzandlar bor. Lekin sizni farzandingiz qancha uzoqda bo'lsa ham, onajonimga tug'ilgan kuni 65 yoshga to'lganda baxtingizga sog' bo'lsin. O'zimiz uzoqda bo'lsak ham, kichik bo'lmasa biz sovg'amiz borsin. Maqsadimiz onamni xursand qilish.
Mushkambar, zamzam suv tasbihlari bilan tagida yumshoq joy namozlari bor. Rahmat. Farzandingiz sog'lasin. Rahmat. Tan bo'lmasa, qo'sib sizlarga ham tinchlik bersin. Kutmaganmidingiz? Hecham bunaqa ko'rsatuvlarga chiqaman deb o'ylamaganmidingiz? Farzandingiz Ahajon aka o'zi ham sizni ko'rib turibdi, ikkovingizni farzandingizga. Hamisha tan joningiz sog' bo'lsin. Ko'shganing bilan qo'sha qarigin. Menga o'xshab ko'p nevaralarda baqib, o'ynab kulib yuraverigan, to'rlarda o'tirib, el oldiga dasturxonlar solib, to'ylar qilishlik Allohim nasib qilsin senga ham. Tan joningiz sog' bo'lsin. Meni hurmat qilsang, Alloh seni hurmat qilsin. Tan joningiz sog' bo'lsin. Momo qizim, endi siz she'r aytishni bilasizmi? Ana, pastroq qo'shib. Keling, mana o'sha turay dadangizga she'r aytib bering. Ayt, qaysi she'rni bilasiz? Mana yangi yil yaqin, yangi yil haqida she'r bilasizmi? Aytib bering. Qarbobamiz oppoq, peshanak yalpoq, hassas o'yinchoq, yurtroq bering o'yinchoq. Yaxshi. Dadajon, dada haqida ham she'r bilasizmi, bilmaysizmi? Bilmaysizmi? Hali o'rgatishmagan. Endi kelishimizga yo'lda oling. Akamning ayollari ham birgami yo? Billa, farzandim ishda. Bitta xola. Bitta mash qiz xolos. Dadangizni sog'indingizmi, bola qizim? Mehmon. Sizlar ham billa yuringlar, yuringlar uyga. Tunga kunda yarashdi, to'rt. Rahmat, panjonlar sog' bo'lsin, tinch bo'linglar sizlar ham. Hamisha elda oldidagi xizmatlarda charchamay yuring. Onamın gülünü bir dakikaya oturuyorlar. Rahmat. Onamın tort endi dünya berasız. Rahmat. Uçup durma bakızın. Çetildi, siz oğluyuz katarı, Ahajon akam katarı, sizge okşagan onaları, farzantları yürüptü. Oğluyuz yam, kalıyorsunuz, çetildi yürgen, o'zbek o'g'lonlar, o'zbek ayollarni, onalarini, farzandlarini bir chiroyli duo qilsangiz, farishta har bitta so'zga amin deydi. To'g'rimi? Shuning uchun bir chiroyli duo qilib qo'ying. Sog'-salomat. Ular ham qaytib kelsin. Safarlari bexatar bo'lsin, tanajonlari sog' bo'lsin. Oy borib omon, sog' bor, salomat ota-onalarining bag'riga qaytishlikka Allohim nasib qilsin hammasini. Allohu akbar. Sog' bo'ling ona. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Bu opa siz ham ikkovsiz. Ahajon aka, rahmat, tan joningiz sog' bo'lsin. Rosa xursand bo'ldi ayam. Feruzaxon bilan qo'sha qarib yaxshi unali bo'linglar. Sog'-salomat. Yana o'g'illarni yasallohim. To'ylar qilaylik. Haqiqalar qilib shu bolani chaqiraylik. Tan joningiz sog' bo'lsin. Xudo xolasa. Yashang. Sog' bo'ling. Rahmat. Momo qizim, dadangizga nima deysiz? Rahmat. Rahmat dadajon. Rahmat, sog' bo'ling.